Mana shu ko'rib turgan narsalarni 24 soatda 7000 so'mlik свет yoqadi deyapti. Uyga tayyor ko'mir-po'mir olib yurmaysiz, tayyor buni suqib bersangiz, o'zi isitadi deyapti. Buni deyapti, garantiyasi deyapti. Buzilib qolsa, qizitmasa, isitmasa deyapti, olib kelsalar ham to'g'rilab beramiz deyapti, garantiyasi deyapti. Undan tashqari ko'rib turibsizlar radiatorda buni narxini qarang. Narxi 50 ming so'm deyapti. Mani nomimdan kelsangiz 45 ming so'mdan qilib beraman deyapti. Bunaqadan juda ko'p deyapti. Qarang, buni nomini nima deysiz? Bu ham radiator, a? Ko'mir kotellarga bo'ladi. Bu ko'mir kotellarga, to'g'rimi? Ko'mir kotellarga bo'ladi. Bu ko'mir kotellarga bo'ladi deyaptilar. Buni narxi 35 ming, mani nomimdan kelsalar 30 ming so'mdan qilib beraman deyapti. O'zimizni Toshloqda turibdi. Toshloqda Xotin qumi degan joyda turibdi. Pillaxonani ko'chasidan kirganlarida buni narxini aytdim sizlarga do'stlar, 50 mingdan mani nomimdan kelsalar 45 ming so'mdan qilib beradilar do'stlar. Bunaqasi bo'lmagan. Buni narxiga keladigan bo'lsa, buni narxi 700 ming so'm qilib beraman deyaptilar. Bemalol buni olsalaring ham bo'ladi. Undan tashqari xohlasangiz kichkinasi ham bor deyaptilar. O'zini deyapti termostatlarigacha bor deyaptilar. Ko'ryapsizlarmi? 80 gradus bo'lganda o'zi o'chib yonadi deyapti. Bunaqasi bo'lmagan, pastda telefon nomerlarini qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqib kelaverasizlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Mana shu videoda xuddi shunaqa radiator oqtaraman degan do'stlarga tashlab kelinglar. Videoga bitta like bosib esdan chiqmang. Sog' bo'linglar.